Assalomu alaykum. Hafta davomida Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida bo'lib o'tgan voqealar tafsilotlari haqida universitet matbuot xizmati xabar beradi. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti Kelsaba uyushmasi tashabbusi bilan universitet pedagoglari va barcha xodimlari uchun bayram tashkil etildi. Tadbirni universitet rektori Shuhrat Sirojiddinov ochib berdi. Dastlab yosh va iqtidorli olimlarimizga falsafa doktori diplomlari, ustozlarimizdan bir guruhiga ilmiy unvonlar diplomlari tantanali topshirildi. Bayram tadbirida O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Toshkent shahar bo'linmasi kengash vakillari Ibragimov Marat Zaripovich, Qilichev Umid Sheraliyevichlar ham ishtirok etib, jamoamizning vakillariga esdalik sovg'alarini topshirdi. Tarjima nazariyasi amaliyoti fakulteti talabalari tashabbusi bilan Adiblar xiyobonida ustozlarga ehtirom mavzusida badiy ma'rifiy kecha o'tkazildi. Tadbirda yosh tarjimonlar tomonidan ustozlarni madh etuvchi turli tillardagi go'zal she'rlar, tilaklar aytildi. Ajoyib sahna ko'rinishlari ijro etildi. Zamonaviy va mumtoz adabiyotimiz namoyandalarining ijod namunalaridan parchalar eshittirildi. 5 oktyabr kuni universitetimizda shoir Rauf Parfining xotira kechasi bo'lib o'tdi. Sher va shuur kechasida akademik Naim Karimov boshchiligida ko'plab nomdor adabiyotshunos olimlar, shoir Xurshid Davron boshchiligida zamondosh shoirlar va Rauf Parfining farzandlari, muxlislar ishtirok etdi. Tadbirda Rauf Parfining saylanmasi taqdimoti ham o'tkazildi. Pokiza tuyg'ular tarannum etilgan she'rlardan iborat mushoira uzoq davom etdi. 2022-yilning 5-oktyabr sanasida universitet zakovat klubi koordinatori Eldor Safarov boshchiligida universitet talabalari o'rtasida zakovat intellektual o'yinlarining navbatdagi saralash o'yini o'tkazildi. Qizg'in va murosasiz o'tgan o'yinda Espero jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Eslatib o'tamiz, zakovat o'yinlari har haftaning chorshanba kuni o'tkaziladi. Unda universitetning turli fakultetlaridan tuzilgan bir nechta jamoalar mavsum davomida saralanib boradilar. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchixonasi tomonidan moliyalashtiriladigan yirik loyiha g'olibi bo'ldi. Ushbu loyiha o'zbek shoir va yozuvchilari uchun ingliz tili deb nomlangan. 10 oy davomida zamondosh o'zbek adiblariga ingliz tili bepul o'rgatiladi. Ular o'z asarlarini ingliz tiliga tarjima qilishlari va bu orqali jahonning yirik ijodiy tanlovlarida ishtirok etishlari mumkin bo'ladi. Uchrashuvdan so'ng loyiha koordinatori, filologiya fanlari doktor Nozli Normurodova Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonasi vakillariga bildirilgan ishonch uchun minnatdorchilik bildirdi. 2022-yil 6-oktyabr kuni O'zbek tili ta'limi fakulteti o'zga tilli guruhlarda o'zbek tili 1-kurs talabalari uchun tilshunoslik asoslari fanidan biolingvistika, zamonaviy ilm-fan bizdan nima kutmoqda mavzusidagi ma'ruza bo'lib o'tdi. Unda ma'ruzachilar professor Saodat Muhammedova hamkor ma'ruzachi sifatida biologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, Xitoyning Chongqing shahridagi Janubiy G'arbiy universitet postdoktor tadqiqotchisi Baxtiyor Sheraliyev mashg'ulot olib borishdi. Hamkor ma'ruzachi Baxtiyor Sheraliyev dars oxirida talabalar va ma'ruzaga qiziqib, boshqa oliy ta'lim muassasalaridan kelgan talabalar, tadqiqotchilarning savollariga to'liq javob qaytardi. Ma'ruza talabalarda katta taassurot uyg'otdi va ularga ilmiy tadqiqot qilishda motivatsiya berdi. Koreyalik tinglovchilar uchun mahorat darslari o'tkazildi. Avval xabar berganimizdek, Koikaning O'zbekistondagi vakolatxonasi tomonidan taklif etilgan ko'ngillilar universitetimizda o'zbek tili va madaniyatini o'rganib kelishmoqda. 7-oktyabr kuni tinglovchilar o'zbek milliy taomlarini tayyorlashni o'rgandilar. Universitetimiz qoshidagi xorijliklar uchun o'zbek tili markazida nafaqat til o'rgatiladi, balki milliy madaniyatimiz, urf-odatlarimiz ham targ'ib etiladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni www.sul.uz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali kuzatib boring. Dam olish kuningiz maroqli o'tsin.